Doble? Vabbè. Allora, anaqa savol yana bitta. Anaqa sunnat namozda xato qilib qo'ysa, sajdagi savf qilish kerakmi? Sunnat namozlarda shart emas. Sunnat namozda xato qildi. Xatoga ham qaraladi. Agar farz tark qilingan bo'lsa, uni qaytadan o'qiydi. Sunnat namozlarda masalan o'rtada 4 rakatlik namozlarda o'rtada o'tirmay qo'ygan bo'lsa, unda sajda sahv qilish shart emas, chunki sunnatlarda o'rtada o'tirishlik vojib emas. Tushunarlimi? Salomat bo'ling. Bo'ldi, rahmat. Hamma savolimga javob berdi. Rahmat, ola.